Charchab ketdim kvartiraga kelib. Voy. Voy, assalomu alaykum. Sizlarda kvartira bormi? Albatta, bor. Sizni ikkinchi do'stingiz ham bormi? Albatta, u kep qolsalar kerak. Unda men sizga ikkinchi xonani taklif etaman. O, rahmat. Unda mana bunday ikkinchi xonami? Ha, ikkinchi xona ekan. U mana do'stim endi kelishini kutishim kerak. Mana bu yerda ungacha uxlab turaman. Tak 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 tak. Bunaqa payt kim bo'ldi ekan? Yo'q, Behruz, keldingmi va nihoyat? Ey, ey, to'q kir. Qanday? Muborak bo'lsa, necha kunga tushdi? Tekinga. Unda uxlaymiz. Ye, Ye, mana yerda uyi teshik bormi mana yerda? Bitta. Ana yerda teshik bor ekan. Mana yerda teshik bor ekan. Nima bo'ldi? Teshik. Mana yoqroqqa chiqib oldi. Ilm olaymi man? Nima o'zimni? Bilmayman. Qochib turchi. Hop, chiqib olamiz. To'xtab men ana sevdim qaytib kelaydi. Ochilmayapti lekin. Ey, aka ikkinchi qavatda sandiq turibdi. Ochilmayapti o'sha sandiq. Az, menga nima, o'zlaring borin. O'zlaring qillaring. O'zlaring qillaring deyapti. Bir urib katta xonaga jo'nab beraman. Tepib. Borlaring, meni kvartiramdan yo'qol. O'zlaring qilaverni. Hal qilamiz. Ketdik pastga tushib. Bo'pti, kel uxla. Xonangni uxla. Kel uxla. Ikkitalik joy sotib olganman-ku. Bo'pti. Ertalabdan kim baqiryapti? Yo'qchi, ko'rib kelaylikchi, kim baqiryapti ekan. Shef, ertalabdan muncha kim baqiryapti? Iltimos, odam uxlatganda qo'yinglar, sal iltimos. Nima Yaxshi bo'lmayotganda bu kvartirada. Nima Bitta sizni qildi? kvartirangiz bormi? Nima qildi? O'zlaring ham qillaring. Chiqib yo'qol meni uyimdan. Yaxshi. Sen meni Haydab yubordi. Haydab yubordi bizni kvartiradan. Meni ya'ni. Xo'sh, o'zim gaplashaydim. Gayet bilan. Yur. Taxta kalla. Qani unda va eshik ochiq. Nima gap sizni? Sizni kvartira emas. Tushundingizmi? Bunday xohlagan odam pulni beryapsizmi? Bo'pti. Zato men qurgan kvartiramni og'zingni yopdi. Butun yo'qol meni kvartiramdan. Men qurganman buni. 150 mingga ketgan. Undan ham ko'p pul ketgan. La'nati. 2030 minglik mashinam bor. 150 ming bo'lsa 2030. To'xta, yur. Yur, tepaga chiqib ketaylik. Man qaysi o'qiyapti? Kimda? Man qaysi? O'zi o'pchak-da. Chiq, yo'qol hammang. Ko'pingga chiqib kvartirangga. Sendan boshqa kvartira odam yo'qmi? Qo'yag'i. Yur unda. Voy, mana shu magaziningni olib ketsin. Yepa bosib odam. Yetib yur. Men uyimni sotib olibman. Qayerda turamiz endi? Yaxshi. Bitta uy topib qo'yganman, lekin o'zimniki emas. Hal qo'yag'i. Qani? Ha, eshik o'g'li. Ye, nima tashlab yubording? O'zi suzishni bilmaydi-ku. Yordam beringlar. Cho'kyapman. O'zing chiqib ol. O'zi chiqib olsin kerak bo'lsa. Ey, cho'kib ketyapti. Cho'kib o'lmagin o'zi, tushundingmi? Cho'kib o'l. Nimaga unday qilasan, ahmoq? Ey. Hamma yerim ho'l bo'ldi. Sen deb. Men deb ko'r. Bo'pti. Sinsiz deb. Bu yoqqayam nega baqlajon ekyapsan? Bu yerga karim ekish kerak. Bu axir bizniki emas edi-ku. Iye, shunday itarib yuboraman, sen chiqib olasan o'sha yerga. Iye. Unda men bu yoqqa sakrab chiqib oldim. Yo, ilinib oldim. Ketdi tepaga. Mana shu yoqda bu uchlarimiz hali. Tepani yopaylik. Yotoq olib kelish kerak. Tepani yopaylik. Birinchi o'rinda men sovqotib ketyapman. Yotoq olib keling. Ay. Tepani loylari bilan bo'lsa ham yopaman men. Ay. Ey, bunday qilamiz. Kechqurun bo'lyapti. Qayoqqa ketding sen? Birovni uyidan yotoq olib kelasanmi? Hayya. Yur, o'zimiz sotib yuborgan uyni. O'g'irlab kelamizmi? Ha, yotog'ini. Ket. Sen bor o'zingnikini o'g'irlab kel, men o'zimnikini o'g'irlab kelaman. Ey, seniki naryoqda. Nega bu uyimni sotib yuboribman-da bekor? Iye, uyimda oldida odamlar turibdimi? Sekin ular ketdi. Qani bunday qilamizda. Yomg'ir yog'yapti, tezroq olib kel. Voy. Tezroq chiqsa nima bo'larkan? Meni uyni sotib olgan qo'riqchilar olib keldi. Yo'q, qo'riqchilar men oynadan ko'rdim-ku, aldoqchi, hech qanaqa qo'riqchilar yo'q edi. Senikida ham yo'q edi-ku, aldoqchi. Men aytmadim-ku qo'riqchilar deb. Qoch bularni ol. Bularingni ol deb mana Fakel kerak, fakel. Fakel. Mana yerda bitta bor ekan mana. Kir tezroq, sovuq kiradi. Menga tushdi. Mengami? Ha, bo'pti mana. Tepaga qo'yib qo'y. Mana qo'ydim. Necha uxlayman bu. Ey, sovuqku jinni sovqotasan. Ey, senda qishki kiyim bor. Ey, yopib qo'y unda pastni, men sovqotaman. Bo'pti. Mana bunday qilib yotsam, oyog'imdan kimdir tortib ketayotgandek seziladi. Mana bunday yotaman. Tur, jo'ra, tur. Ha. Sen uxlatganingda men mayda qara nimalar olib keldim. Bir stak loy, yana bitta qo'shilgan loy, 4 ta anavi xum. Bir stak. Shunga ham uyg'otasanmi? U lekin yaxshi bo'ldi. Yana zaptivak degin, zaptivak. Qara endi shu gravilarni sindiramizda biznes qilamizmi? Nima gravel? Gravel anavi tanimaysan. Yotog'ingni sindirib ol. Короче, loy kazlaymiz. Yo'q, mana yur. Mana yerda. Ana, yur endi. Qochdi. Bo'pti. Mana yoqqa ilib olay men. Qo'rqyapman tushib hozir. Sakrolmaysan. Uy, shuni yugurib ket. Voy, блядь, tizzam tegdi. Taxtaga sindi. Ap. Ketdik. Yashirinmachoq o'ynaylik. Yashirinmachoq. Undan ko'ra biznes qilamiz. Endi biz kuchayaylik monetlarda. Ana yerda taxtalar bo'lagimi? Ana. Ana kvartira buzib ketibdi, yurchi. Rostdan kvartira qaniysiga o'z-o'zidan buzilib ketadi. Uni fermam lekin hech kimga bermayman. Ye, bu fermangni sotmadingmi? Voy, yaxshi, dono bola. O'zim nima yeyman? O'zim nima yeyman? Dono bola, dono, O'zim dono. nima yeyman? O'zim nima Ey, yeyman? bo'ldi, men bir marta urdim-ku. Okey, men bitta uray. Sen ko'p urgan jazoingga ayblanasan. Ay, Ko'chaga tushaymi? ayblanasan. San. Ana, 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 mana. Men tepaga uchirib yubor. Rosa buzilib ketibdi monet. Qisa. Monet buzilib ketibdi deyapman. Hozir o'ldirib qo'yasan. Hozir o'ldirib qo'yasan meni. O'ldirasan. Chiqmaysiz suvda bu yog'iga. Yo'q, rahmat. Buni qanday qilding? Qanday qilding? Yana tur, yana tur, yana tur. Voy, joyga suvga. Mana. Qilolmaysan. 2 marta urdim, chiqarib qo'ydim. Hop. Ben bo'ldi, urinma. Urinma. Urma, ko'timga qo'shib hamma joyim ho'l bo'ldi. Urma deyapman. Men hozir texnologiya qilaman unda. Chiqmaysan. Endi unda bu taraf. Muhimi tezda chiqib ketish kerak. Opa. Kallam ishlaydi, kallam ishlaydi. Qayoqqa yo'q bo'lib qoldi u? Ya, mana ekansan, yanti krisa. Rostdan monet portlab ketibdi. Yashirinmoqman, yashirin deb ketdim. Ketdi. Davay, sana. Monetlarni. Sana. To'xta, sen yashirinaver, men esa monetlarni undaqa ko'rib turaman. Osmonda uchib turibdi. Monetlar, mana uyim buzilib ketibdi-ku. Mana ularda oynalar otilib ketdi, lekin hali ham sinmabdi. Bularni mana shu oynasi faqat asrab egasiga qo'shib o'zi ham o'lib ketgan-ku. Farqi yo'q unda. Men uxlab bo'ldim, shuning uchun mana unda uyimga qo'yib kelaman. Unda men qidirishni boshlayman. Undan oldin mana unda qo'yib turaydi. Mana to'xtab tur. Bunday. Almas. Bunday. Mana ularni hisob qo'yaman. Uyda sotib olgan bolakay. Bo'ldi. Bo'ldimi? Endi qidirishni boshlayman. Qishloqdan chiqib ketmaganmisan? Birinchi qishloqni chekkalarini qidirishim kerak. Chekkalarini. Ha. Chekkalarini. Yo'q, hali yashirish kerak. Ulgurmagandim. Yashirishga ulgurmagandim. Nima boshlab ketding meni sababsiz? Nima? Ha? Yo'q. Ha? O'sha yemasan. Bo'pti. Mana suvda bo'kib o'laman. Yo'qol. Ne ustimda kulasan hammani? Ha? Buvang yaxshi yuribdimi? Otang yaxshi yuribdimi? Dadang ayasi yaxshi yuribdimi? Bo'ldimi, o'ldingmi? O'lay dedim. Yo'q, o'lmayman. Joyga bor. O'lmasga shayman. Hammaga xayr, obunachilar. Shunaqa gaplar.